Azı hayot uchun xavfli. Havo haroratining keskin pasayishi, kunlarning sovishi isitish jihozlariga nisbatan ehtiyojimizni oshiradi. Ulardan noto'g'ri foydalanish esa is gazi bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalar, favqulodda vaziyatlar yuzaga kelishi, inson umriga zomin bo'lishi mumkin. Bu zaharli gaz, tabiiy va suyultirilgan gaz, ko'mir, o'tin va boshqa shu kabi yoqilg'i manbalarining to'liq yonmasligi natijasida paydo bo'ladi. Is gazi rangsiz va hidsiz bo'lib, nafas yo'llari orqali qonga so'rilganda organizmni, xususan markaziy asab tizimini jiddiy zararlashi bilan xavfli. Bunday noxush holatlarning oldini olish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Birinchidan, is gazidan zaharlanishning oldini olish uchun avvalo isitish ta'minoti, ya'ni pechlar, qozonxonalar, morikonlarning tozaligini tekshirib chiqish zarur. Ikkinchidan, nosoz, nostandart, qo'lbola isitish moslamalaridan, sifatsiz va texnik ko'rikdan o'tmagan gaz ballonlaridan foydalanmaslik kerak. Uchinchidan, bolalarni, imkoniyati cheklangan kishilarni nazoratsiz qoldirmaslik, ularning gaz va elektr moslamalaridan ochiq olovdan foydalanishlariga yo'l qo'ymaslik lozim. To'rtinchidan, tabiiy gazdan foydalanishda turli xildagi rezina shlanglar, gaz so'rg'ichlardan foydalanish taqiqlanadi. Unutmang, ehtiyotkorlik hamda to'g'ri yondashuv salomatligimiz va mol-mulkimizni asrab-avaylaydi.